شو عم بيحكي؟ يلا صير يلا السلام عليكم.
همدمم بولم اوی
Thank you.
Thank you.
Yeah.
معشوقة Oh,
I'm
Thank you.
alaykum. Hurmatli davramiz qatnashchilari, hurmatli otaxonlar, onaxonlar, hurmatli opa singillar. Hammalaringiz qavm qarindoshlar, qo'shnilar. Firdavsjon ham ajoyib do'stimiz. Qolaversa mana shu yo'q, ketgan bu davlati sar deydi-ku, shuning uchun deyishmayman. Ajoyib do'stimiz. Qolaversa mana shu bugun ajoyib kunni guvohi bo'lib o'tiribmiz. U ham bo'lsa Firdavsjonni farzandlarini sunnat to'yi. Do'stim, to'ylarim borak bo'lsin. Xolajon, sizga to'ylarim borak bo'lsin. Sog' bo'ling. Kelinlar, sizga to'ylarim borak bo'lsin. Amaljon, sizga ham to'ylarim borak bo'lsin. Nevara to'y. Omon bo'ling, bor bo'ling. Men yoshgina go'dak edim. Mana shu amakim bilan, mana shu xolamni yoshligimdan taniyman. Chunki ajoyib qo'llari shirin bir ajoyib son bo'lsa pishirib berardilar. Shu yoshligimda yeganman. Ana endi qarangki, hozir shu insonni farzandlari, o'zimni do'stim, o'zimizning qishlog'imizga kelib somsa yopayaptilar. Oilamiz bilan, qishlog'imiz bilan bu kishini somsalarini juda ham itoqa bizlar. Biz qishlog'imiz yaxshi ko'radi. Chunki otasiga rahmat, ustozga rahmat. Sog' bo'ling. Hammamizni boshimiz shunaqa ajoyib to'ylardan chiqmasin. Men shaxsan o'zim nomidan, ahli oilam nomidan, ahli qo'shnilar nomidan, ahli Nayzatepa qishloq nomidan sizni, xolamni, Firdavsjonni, kelinni, sunnat bola, abringlarni katta yigit bo'lsin, tabriklayman. Ularni nikoh to'yiga ham bundan ham ortiqroq bo'lib o'tirish barchamizga nasib bo'lsin, ro'za aylasin. Endi bir dona qo'shiq aytib beraman. Ha, imkon qadar. Rahmat. Endi shu qo'shiqlar bo'ldi. Bitta klassik aytib beramiz. Ustozimiz Komiljon Otaniyozovni qo'shiqlari Do'stlar bir dilbari jonu jahonim bormaring degan qo'shiqni aytib beramiz. Xush kelibsizlar, sog'-salomat bo'lasizlar. Rahmat. Sherzodjonga ham kollektivlarga, sastavlarga rahmat. Mana bu yerda ustozim dasturga o'tiribdilar. Hammalariga rahmat. Xush kelibsizlar. Ağlamda ben kimse
سبختی قارلر دیگه هیچ آدمی نگم نادیس میفعلر قدر آرختی جگرد آر بلغدی آرلر سوز ندر دیمی قرآن بی امان برمیه Oh,
Thank you.
bo'lmas. Sama getin bolar,
Endi shunaqa kim qo'yamizga aytdilar. Oilavilasgi bo'ladi hozir. Ana kelinlaringiz, opamlar, oytirno kiy mana psarodan. Hamma to'g'ri? Marhamat. Oilavilasgi. Hozir aytib so'ramiz. Farzandlar, sizlar o'sha kelinki.
Seni yanında bağlamışlarım.
I'm not afraid of the dark.
Sen sur, doyla ipon bakay sur, kuş peşin ipon bizey sur, doyla ipon bakay sur.
Thank you.
من باید تصویر برای خبر مفتر با شما برمید سویدی خبر جان فهمیدم اکنون
Ki gülüm derdi itiram Ki ahırtım güzel
با
بهار آمد نوروز آمد مادر جانم کجا رفتی بهار آمد نوروز آمده مادر جانم کجا رفتی نشود سر دستم بیرون مادر جانم کجا رفتی بکی گویم دردیت را که آخر تو کجا رفتی بکی گویم دردیت را که آخر تو کجا رفتی نشود سر دست در بیرون مادر جانم کجا رفتی نشود سر دست در بیرون مادر جانم کجا رفتی سایبان بودی بر سرم سایبانم کجا رفتی سایبان بودی بر سرم سایبانم کجا رفتی نشود سر دست بیرون مادر جانم کجا نشود سر دست بیرون مادر جانم کجا سایبان بودی بر سرم سایبانم کجا رفتی نشود سر دست در بیرون مادر جانم کجا نشود سر دست در بیرون مادر جانم کجا مادری زیبای من مادری رنای من مادری زیبای من مادری خوشلوی من مادری تنهای من مادر جانم کجا مادری یک توی من مادری یک تای من مادر جانم کجا بهار آمد نوروز آمد بهار آمد نوروز آمده مادر جانم کجا نشود سر دست در بیرون مادر جانم کجا نشود سر دست در بیرون مادری من کجا رفتی اینا تلفن کسیمه Hey, brother.
Thank you.